Xo'p, ana shu bizlar nomi xudo mana shu kishovarzlikdan bizlarni ko'p xo'shimiz ham keladi, og'an, sarsabz, ham o'zimizga bo'ladi, ham choy puli bo'ladi, ham bozorga olib boramiz, sotamiz, mardimga ham bo'ladi. Biloxira yaxshi sarsabz, hamisha xusholmiz, shuni ichidan xusholligimiz keladi, hamisha yenag'anin rohat, xushol yuraymiz bularni ichiga, bu chunki sarsabz. Bu yil qancha joyda bomiya ekkan edingiz? Bu yil taxriban 1,5 jirib joyga bomiya ekinman. Maqsad bo'ladi, biloxira hosili ham yaxshi, choy puli ham chiqadi, mardimga ham bo'ladi, o'zimizga ham bo'ladi, maqsad yaxshi, rozimiz. Qanday bu yerlarga suv keladimi? Suvlarni qayerdan olasizlar? Suni ham bizlar shu balanga so'lar qilib, biz so'larga chodan kashallaymiz, u ariqdan suv keladi, ana shu peylan ham kelyotibdi ham kam kam olis so'larlar zabar qizayib bo'libdi, yaxshi, maqsad chodan kashallaymiz suvlarni. Bozori qandoq, narxlar qandoq? O'sha zamatlaringizga to'ldiradimi, to'ldirmaymi? Xo'p, bo'ladi, zamatimizga ham yaxshi, nomi xudo, biloxira serini 100 afg'on sotamiz yoki 90 yo 100 sotamiz, maqsad yaxshi, fazli xudo, biloxira bir choy puli chiqadi, biloxira munosib baravor yuriydi, nomi xudo, xusholmiz biloxira. Bolalarim ham nomi xudo ish qiladi, mashalloh, bular ham yaxshi, nomi xudo ko'mak qiladi, biloxira o'zim qo'lim eshitmasa, nomi xudo suvga qarayveradi yoinki suv keltiraveradi yoinki teraveradi, biloxira bolalarim ham nomi xudo ko'mak qilib bor. Qalay, maktab o'qiymi bular? Mashalloh, maktabim o'qiydi, nomi xudo 4 bajaga ruxsat beradilar, maktabdan keladilar baqa. Meni oldimga kelsa sora bir kelib bizlar bilan nima qiladilar? Ko'mak qiladilar. Peshingacha kana yuriydilar shu yerlarga, peshini nari maktabga ketadilar, soat 1 bajaga ketadilar maktabga. Maktab millosi bor, nomi xudo borib keladilar.